Men yozmaganimcha yozmaysanlar. Men tinchlikman, nima gaplar? O'zingizgina ishlarim bor edi. Vaqt topib yozolmadim. Ha, o'z ishlaringiz juda ko'payib ketadi. Nima gapingiz bor edi? Gapiringchi qani. Ertaga to'y. Shuni aytmoqchi edim sizga. Qanaqa to'y? Jinni bo'lib qoldingmi? Sen tomingga yetib qopsan. Ertalab saharligiga vaqtli uxlamadingmi shu bilan? Jiddiy bo'ling. Ertaga to'y deyapman sizga. Qayerdan keldi bu gaplar endi? Shunaqa bo'lib qoldi. Uydagilar to'yni boshlik qilmasa bo'lmaydi deyishyapti. Nimaga unaqa aytalmadingmi uydagilarga sevganim bor deyalmadingmi? Ayta olmadim. Tamam, ayta olmadim. Mavzodaligim pan berib qopsa-da mayli, baxtli bo'l hatto o'zingni. Ozgina sabr qil endi, kuchli sabr qil endi boshqa gapida. Baxtli bo'lsin. Yaxshimning gapiga rozi bo'l. Voy bularning gapini qaranglar. Qanaqa baxt. Ertaga ukamiz sunnat to'yi. Nima bir baxt qildingiz?